Malumki Vazirlar Mahkemasining 43-chi sonli qaroriga asosan daraxtlar 100 yoshdan oshgach yodgorlik sifatida muhofazaga olinadi. Biroq keyingi yillarda viloyatlar va tuman markazlarida daraxtlar ayovsiz kesilayotgani g'oyat achinarli. Farg'onaning qadim maskanlaridan biri bo'lgan Rishton tumani markazida aholi 7 asrdan buyon asrab ardoqlab kelayotgan daraxtlar bor. Bugün esa tarix silsilasiga guvoh 700 yillik tut daraxtlari xavf ostida qolgan. Ularning tanasiga Qo'qon kandagi deb yozilgan 1340-yilda ekilgan. Daraxt tarixi yodgorlik sifatida davlat muhofazasida degan yozuvlar ilingan. Shu yo'l bilan aholi daraxtlarni asrab qolish uchun imkon qadar harakat qilyapti. Umid qilamizki, tuman hokimligi, jamoatchilik, ekologlar mazkur daraxtlarni o'z himoyasiga oladi. Siz tasvirda ko'rib turgan bu tutlar ham 7 asrlik tarixga ega. Bu tutlar Qo'qon qandagi deb nomlanib, Rishton tumanidagi bozor hududida o'sadi va davlat ahamiyatiga molik tarixiy yodgorlik sifatida qo'riqlanadi. Ammo uni asrab avaylash bugun ko'ngildagidekmi? Ushbu savolga bugun oydinlik kiritamiz. Farg'ona viloyatining Rishton markaziy dehqon bozori hududiga tutash bo'lgan ushbu manzilda yana 5ta mana shunday tarixiy yodgorlikka aylangan tut daraxtlari mavjud bo'lib, ulardan ikkitasi yonida 2 qavatli savdo do'koni qurilishi boshlangani ko'rinib turibdi. Savdo do'konlari aholi uchun qulayliklar yaratadi, ammo bu tarixiy ahamiyatga ega daraxtlarga zarar yetkazishiga sabab bo'lmasligi lozim. Tadbirkorning o'z bilarmonlarcha ish tutishi natijasida bugun ushbu bobokalon tut ildizlarining yarmi qo'porib tashlangan. Yakshanba kuni o'tar kechasi bo'pti. Dushanba kuni men ertalab chiqqanimda mana shunday kovlangan ahvolda chiqdi va ijtimoiy tarmoqlarda rasmlar bilan maqola qildik. Jamoatchilik nazoratiga e'tibor qaratishga harakat qildik va maqsadimizga yetdik. Mana daraxt asrab qolindi. Yurtimizda bugungi kunda prezidentimizning o'zlari ham daraxt ekish bo'yicha ko'plab qaror topshiriqlar berishyapti. Bu daraxtlarni kesish emas, ko'paytirish kerak. Mana shunda ekologiyamiz o'z holiga qaytadigan niyatimiz bor. Bundan tashqari faqat daraxt emas, atrof muhitlar, masalan, ariqlarimiz, zovurlarimizni ham uchratib olamiz. Har xil bir chiqindilarga ega, buni har bir shaxs mas'ul bo'lish kerak. Kaliforniyadami, qattadir daraxtlar bor, 1000 yildan beri mana shunday bo'lib turadi. Nimaga boshqa davlatlar o'zini haligi tarixini, o'sha daraxti bo'ladimi, bitta kesagi bilan saqlaydi-yu, biz doim kelib eskilarni yo'qotaveramiz. Tadbirkorni hozir topolmadim men qidir. O'zidan-o'zi ketmon urmagan bitga. Qaysidir qog'ozga asoslanib turib qilganda shuncha ishni. Iltimos qilamanki, tabiatga zarar yetkazadigan har qanday qarorni 2 marta emas, 7 marta o'ylab ko'ringlar. Tut daraxtlarining ildizlari shikastlangan yon atrofda istiqomat qiluvchi aholining so'zlariga ko'ra, bu qadimiy daraxtlarning hatto shoxlarini sindirishga ham birovning qo'li bormaydi. O'ziga xos xususiyatga ega deya ta'kidlashadi. Tuxra zotlar yashagan ekanda, o'sha tuxra zotlardan yashaganki, o'shalar ham o'shanda qolgan qadimiy aholining o'rtasida juda o'ziga qadrli, bu uchun odamlar juda shoxini ham sindirishmaydi ekanda, hatto shoxini kelib yashaydi, ziyoratgoh qilib ketishadi-kanda, eski xoshok bozor deyishadi, shu aholi norozi bo'lyapti. Albatta, har bir tadbirkor qurilish qilishdan avval ma'lum hujjatlar asosida ish ko'radi. Tasvirga olish jarayonida tadbirkorni topish imkoniyati bo'lmadi, ammo u endi qonunda belgilangan javobgarlikdan qochib qutula olmaydi. Hozirgi kunda ushbu hududda qurilish ishlarini olib borishim fuqaroga biz tomonimizdan hech qanday hujjat berilmagan, ikkala ekspertiza xulosa olmasdan, hokim qarorini chiqartib, bizni xulosani olmasdan shu ish faoliyatini olib borgan. Bu bo'yicha hozir mana biz aniqlik kiritib, kerakli tashkilotlarga mana o'zimizni xulosamizni beramiz. Fuqaroga ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksda 96-moddalari, 79-moddalari va 70-moddalariga asosan ma'muriy jarimaga tortilib, bazaviy hisoblash miqdorini 20 barobarida jarima qo'llanildi. Hozir endi ushbu hudud ekologiya boshqarmasi tomonidan maxsus nazoratga olinib, hududni ko'mish va daraxt ildizlari ochilgan holatlar bo'yicha o'sha ildizlarni tuproq uyumlar bilan yopib, doimiy nazorat ishlarini olib boramiz. Shu kuni kerakli choralar ko'rilib, mutasaddilar ishtirokida tut ildizini qayta ko'mish choralari ko'rildi. Ammo ildizlari shikastlangan bu tarixiy daraxtlardan birining ushbu bahorda qayta uyg'onishi endi dargumon. Ammo ushbu manzilga mutasaddilarning endi e'tibori tushishi tabiiy. Aholi istaganidek sayyohlar uchun ko'rimli manzilga aylansa, ne ajab. Ko'hna Roshidonga kelgusi dasturlarimizda yana qaytamiz. Gulnora Yunusova, Farhodjon Ishonov, Farg'ona, Yoshlar.